Hey. Короче, печенье заводының 50% бүгіндан маңыки болады. Номы өткізіп бересен, шындай ма? Хоп, берамын. Агар өткізмесең, шырдан таша бараман, өлесен. Берамын. Ойлазаларыңды ям сенге қошып өлдіраман, шындай ма? Тинч қойсаларың болды. 2023 yılın dekabr oyiga qadar O'zbekistonlik yuzlab, minglab tadbirkorlar mana shunday zo'ravonlikka uchragan, tahdidlar qurboni bo'lgan. Natijada milliardlab daromad keltiradigan biznesdan ham ajralgan. O'sha yil O'zbekistonda ko'cha faoliyatiga chek qo'yilgach, jabrdiyda tadbirkorlar yurak yutib, huquqni muhofaza qiluvchi organlarga ham shikoyat qilgan. Daryo ko'cha zulmidan aziyat chekib, biznesdan ajralgan tadbirkor Murod To'xtayev bilan suhbatlashdi. Mashxonaga kirganmiz. Mashxonaga? Mashxonada oynali xona bo'lgan. 6-chi etaj bu. Kirgandan keyin o'sha Isaboq Hamidov telefonlarni sindirib. Sobir aka? Ha. Tadbirkor Murod To'xtayevning ma'lumot berishicha, u va Sobir Sonmuhammedov 2005-yilda sheriklik asosida tadbirkorlik faoliyatini boshlagan. Dastlab rivojlanmay, bankrotlik yoqasiga kelib qolgan biznes yillar o'tib o'zini oqlagan va daromad keltira boshlagan. Bo'sh turgan yeri va binosi mavjud eski dastgohlarni bergan ulushdor Sobir Sonmuhammedov daromad kela boshlagach, sherigi Murod To'xtayevni uni aldayotganlikda asosiy daromadni yeb ketishda ayblagan. Din peshvosining oldiga ham olib borib, biznes boshlashiga katta hissasi borligini aytgan, haqdorligi borasida so'ragan. Shunda ham ko'nglidagidek javob ola olmagach, sherigiga MCJ tashkil etib, teng ulushdor sifatida ishlashni taklif qilgan. Ko'p o'tmay yana g'irom yo'lni tanlab, pechenye zavodining oyoqqa turishiga sababchi bo'lgan tadbirkorni o'yindan chiqarishga uringan. Alol-oqibat 2019-yildan boshlab sherigi Murod To'xtayevni zavodga kiritmay ham qo'ygan. 2022-yilga kelganda esa sherigi nomini hujjatlardan ham o'chirishga kirishgan. Bu borada esa unga Toshkentda ko'cha nomi bilan tanilgan Saidazi Saydaliyev yordam bergan. Albatta, haq evaziga. Xonada kirganimda Isa Muhammad Sobir bo'lgan, Zoir bo'lgan, Asad bo'lgan, Iyaz degan bola bo'lgan. Shuni bo'lgan. Keldingiz, kechki payt chaqirishdi, kirdingiz, mashxonaga kirdingiz. Mashxonaga kirgandan keyin Isa Muhammedov qo'limdagi telefonni olib, baqir-chaqir qilib sindirib tashladi. Yaxshi ichi bitta sanga hech qanday hisob-kitob yo'q. Nechani zovutdan? Bu urushi yo'q, sen hech kimmassan deb. Keyin aytdiki, agar yaxshi ichi chiqib ketmasang, urushingdan hozir bolalar keladi. Bolalar otini shu sayda azizishdi. Bolla keladi de, sani 6-chi etajdan ko'radi kerak bo'lsa. Deb aytdi. Keyin men hisob-kitob san bilan qanaqa hisob-kitob qilgan, manga hisob-kitob bilan mani ulushimni bergan desam, sanga hech qanaqa ulush yo'q dedi yana. Yana degandan keyin uni olib, hozir bo'lsa yaxshicha chiqmas ekansan, hozir ko'rasan dedi. 10 minut 15 minut orasida Saydaz ikkita bola bilan kirib keldi. Kirib keldi-da, san yaxshi chiqmas ekansan, yaxshi ichi chiqib ketgan ertadan bu pechenye zavod manga o'tdi dedi. Saydaz shunaqa ketdi sizga. Keyin Isa Muhammedov aytdiki, buni kechagi joyi ko'rsatib qo'ygan bo'ldi dedi Sobir. Zoirlar o'tiribdi, hammasi o'tirgandi. Keyin oynani oldiga chaqirishdi, oynani oldiga chaqirib turib, oynaga chaqirgandan keyin 6-chi etajdan qo'limni qayirib olib bormoqchi bo'ldi. Hey. Короче, pechenye zavodining 50% bugundan meniki bo'ladi. Nomini o'tkazib berasan, shundaymi? Aynan, Saydaz o'zimi yoki Saydaz, Zoir hammasi birga bo'ldi. Oldingi kezdan ko'ramiz. Shunaqa qasam. Men shu bilan soat shu g'ibetda maytimki, kerak bo'lsa hisob kitoblarini ko'rsataman. Hammasidan shu men bu pechenye terim bilan topilgan uyimdan olib kelgan pullar hammasi bu. Keyin yordamchim bor edi, buxgalterimiz. O'sha butun ishlar davomida 2009-yildan beri ishlab kelgan hisob-kitobimiz bor edi. Chaqirtirsam, Farruh degan bola keldi keyin. Shuni orasida jiyanim keldi, Alisher degan bola. Alisher hammasi kelgandan keyin gaplashdi. Bu voqealarni hammasini guvohlarimiz bor. O'sha Alisher jiyanim ko'ribdi. Shu oyna masjidda turgan ekan, o'zingizga zot bormoqchi bo'layotganlarini. Keyin shu bilan Farruhni so'kib ketishdi, uni ham haqorat qilishdi, har xil gaplar bilan haqorat qilishdi. Soat 2 gacha biz ana shu o'tirishdi. Kecha soat 2 gacha o'tirishdi.
kechasi soat 2 gacha ushlab o'tirishdi. 2 dan keyin ichdiki. Oxir qarasam bo'lmaydigan aniq vaziyat. Ertaga o'tirgan bo'ldi. Ertaga notarisni ko'rishamiz dedi. Keyin shu joydan ertaga notarisga qaragan hamma joylarga meditsiyaga bormagan. Hamma joyda mana o'zim qobram etdi. O'sha saydazam etdi. Hamma joyda bizning odamlarimiz bor, qo'l quloqimiz bor. Agar bitta joyga borib jalba qilsang, o'zingdan ko'rganishdi. Shu darajada keyin chiqib ketdimda ertalab Farg'ona bor anaqaga ketib qoldim. Sal suv uzun, ular anaqasi bo'lsin. Ertasi kuni o'sha Natalusga bordingizmi yo o'sha sraz Farg'onaga ketdingiz? Ertasi kuni sraz Farg'onaga ketdim. Ya'ni ulardan qo'rqqaningiz uchun? Ha, ya'ni shu ulardan qo'rqqanim uchun Farg'onaga bordim. Keyin Farg'onaga ketayotgan yo'limizda uch telefon bo'ldi. Soat 11-12 da shu tog'da ketayotganimizda, Farg'onaning tog'ida ketayotganimizda telefon bo'ldi. Kechi kechqurun gapimiz hali ham amalda turibdi. Davlat notarisiga uchrashamiz deb Aziz telefon qildi direktorimiz. Rasif Aziz degan bola bor. Shu telefon qildi. Isa Muhammadovlar gapini menga yetkazishni boshladi. Men Farg'onada yurgandan keyin yana 1-2 marta telefon qilishdi. Keyin ertasi kuni qaytib keldim. Ertasi kuni qaytib kelgandan keyin Rasif Aziz va Jamshid degan bola ofisimga kirishdi, o'zimning ofisimga dokumentlarni, ustoplarni qo'l qo'yish uchun hamma narsani olib kelishdi. Yaxshicha anaqa qilgan, qo'l qo'yib bergan. Anaqa Isa Muhammad Sobiram aytyapti, Saydazam gapiryapti. Shu agar qo'l qo'yib bermasang, xotining va o'zing qo'l qo'yib bermasang, o'sha anaqa ustoqqa sanga yomon bo'lishini yana takrorlashdi ular anaqasini. Lekin o'sha yomon bo'lish nimadan iboratligini aytishmadi. O'ldirish yomon bo'ladi. Yo'q, o'ldirish o'sha. O'ldiradi seni degan. Ha, o'ldiradi. Realni gapirishdi bu anaqasi. Shu o'ldiradi degan gap tildan chiqdi ularni, to'g'rimi? Ha, tildan chiqdi hammasi. O'sha yili shahar markazidagi mehmonxonalarning biridagi ofisga chaqirilgan Murod To'xtayev, Saidaziz Saidaliyev va uning odamlari tomonidan qo'rqitilgan. Shu kuni o'g'lim bor kechqurun telefon qilib chaqirtirilganda Zoir ismli Sobir bilan bizga bilan ishlagan odam chaqirtirdi, hisob kitob qilamiz deb. O'sha borganimdan keyin Saydazlar kirib kelgandan keyin qo'lni qayiltirib, o'sha oynadan otib yuboraman degan. Qo'lni qayiltirib turib, shu jinoyat ish qilishdi-da o'sha yerda endi bu jinoyat deb o'ylayman bu narsani. Asosiy o'sha yerda Zoir bilan Sobir aka, Asad ismlilar o'zi menga shu zakaz bergan ekan-da, shu sizni chaqirganlar chaqirgan, o'shalar chaqirganda ular hozir ochiqda yurishibdi-da, qamalmadi-da. Qamalmadi. Uni bajargan ishchilari endi masalan hozir Saydaz bo'lib chiqyapti. Buyurtmasini zakaz qilgan odamlar ko'chada yuribdi. Zakaz qilib amalga oshirganlari, masalan o'sha kuni ham Sobir joyini ko'rsatdi deb aytdi. Ani joyini ko'rsatib qo'ygan bunga degandan keyin shu qo'lni qayiltirib borib oynani oldiga borib turib bundan tashlab yuboraman deganda oynadan chiqarib mani yarimim chiqdi-da oynadan shu ta'sirlarini qasdi. Qo'rquv bo'lar ekan bu odamda. Qo'rquv bo'ladi. Manda qancha odamlar hozir tadbirkorlar qancha-qanchasi shunaqa bo'lganda hozir bo'yapti. Masalan sud darajasini kuzatib turibmiz. Nechta odamlar jabr ko'rgan ekan. 6-chi qavatdan uloqtirib yuboraman degan tahdidlarga duch kelgan tadbirkor Sobir Ismuhammedov bilan Cheleklikdagi biznesidan voz kechish kerak bo'lgan, yoqsa o'lib ketishi aytilgan. Murod To'xtayevning bildirishicha unga tahdid qilgan, o'ldirish bilan qo'rqitgan Saidaziz va uning sheriklari ayni kunda sudda javob bermoqda. Ularga nisbatan qamoq tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Biroq tadbirkorning nazarida bu ishlar buyurtmachisi bo'lgan Sobir Ismuhammedovga garov ehtiyot chorasi qo'llanilsa-da, u ayni paytda tegishli organlar ruxsatisiz O'zbekistonni tark etgan. Sudda ham qatnashmayapti. Bitta aslida o'sha zakaz bergan odamlar ko'chada qolib ketyapti-da, qolganlar qamoqda o'tiribdi masalan. Yo hozir men deydan o'rganib chiqdik, o'sha paytda ham gapirdik. Zoir to'g'risida gapirdim. Nima bu jinoiy o'sha yerda qatnashgan. Bu ham bo'lgan o'sha joyda. Bu ham menga ugroza qilgan. U ko'chada qolib ketdi. U guvoh tarafidan o'tib ketib qoldi. Asad deganni vashi ko'rmadik.
uyam kayak guah bol otupta, işte bilmem, ular kanavasi neydi? Ben İsa Muhammed'i hazır, haç sefer deyken, ben katta çetelilerde yürgen iken. Yeni biz devlet ki işanıp, şu bargen ben, bundan ki kança doğ popüsele boldu. Ben korkusuz kança. Tadbirkorning nazdida bu ishlar buyurtmachisi bo'lgan Sobirjon Muhammedovga garov ehtiyot chorasi qo'llanilsa-da, u ayni paytda tegishli organlar ruxsatsiz O'zbekistonni tark etgan. Sudda ham qatnashmayapti. Eng qizig'i safarga ketgan ekan, safarda turib, mana sen qo'lingda nima keldi deb turib, rasm tashab olishdi. Mana men qatta yurimman. Nima qo'lingdan keladi deb, o'sha Sobirjon Muhammedov rasm tashab olishgan menga. Muammoni Saidaziz ko'cha bilan muammo bo'lishi kelib chiqish sababi mana shu zavod bo'ladi, pechenye zavodimiz. Osha bu joyni 2009 yilda sotib olganmiz. Men o'zim sotib olganman, 2005 yilda o'zi bu korxona tashkil etilgan. 2009 yilda bu joyni sotib olganmiz. Bu joyni sotib olgandan keyin mana shu joyga qurilgan 50% mana haqqim bor joyimda, shu joydan o'zi problema boshlandi. Osha Samohamedov Sobir zoirlari, yomon niyatlilari shu yerdan kelib chiqdi. Bu chunki bu zavod bitta endi pul berishi, meva berishi bitta daraxtga ko'chada eksangiz ham daraxt meva bergandan keyin uni egalari chiqib qolar ekanda. Shu anaqasi bo'ladi. Hamma joyga mana shu mehnatim, uyimda olib kelgan pullarim, mana shu joyni o'zim qo'yaman mana shu joylarni. Demak o'sha Saidaziz bilan bitta masalada shunaqa bir yuz ko'rishib qolishingiz, muammoni kelib chiqishga mana shu zavod sabab bo'ldi. Shu sabab bo'ldi zavodimiz. Siz ham 50% ulushingiz bo'lgan, Sobir akaning ham 50% ulushi bo'lgan. Sobir akaning o'zi 50% ulushi emas. Ular ayollari. Ha, ayolining nomida. Ayollari Isa Muhammedov Sayyoraning nomida bo'lgan. Bu shu joyi anaqasi. Isa Muhammedov o'zi dokumentda hech kim emas. 2006 dan 2016-yilgacha Isa Muhammedov firmasida ishlaganmiz. Uni firmasida, ya'ni shunaqa ishonch bo'lgan Isa Muhammedov Sobir mani firmamda ishni aynan qilaveramiz. Bizani firma orqali ishlaymiz. Hisob-kitobini qilasizlar. O'shandan foydani teng bo'lishib turamiz degani. Shunaqa kelishuv bo'lgan. Endi men bu gapirayotganim Isa Muhammedovga 100% ishonganimdan bo'lganda. 2016 yilgacha shu holat bo'lib kelgan. Chunki bu zdaniya, bu oborudniyalar o'sha Samarqandda sotib olganimiz 1 million dollarga sotib olganmizda, pulini men berganman. Men berganmanda, lekin men o'sha paytda 2010-larda anaqa qilganda bu pulni anaqa qilaman, men bankdan lizing qilib olamanda, men o'zim lizingda pulni men anaqa qilasan, naqd pulni menga beravergan deganda, o'sha oborudniyaga men pul berganman. O'sha paytda u lizing qilib dokument qilib olgan ekan, chunki men endi baribir sherik bo'lganmiz, bir-birimizga ishonch asosida bo'ladi-ku. 2016 yilgacha shu holatda bo'lib kelgan. 2016 yilda bir mojaro chiqdi. Mana shu bir-birimizga ishonmovchilik, chunki 100% men o'zim yurgizardim bu pechenye zavodda. O'zim yurgizgandan keyin kelib ishonchsizlik bildirdi-da menga. Sen o'g'irlayotgan ekansan, xuddi shu gap bo'ldi. O'g'irlayotgan ekansan, mana haqqimni yeyotgan ekansan dedi. Men seni domlaga olib boraman dedi. Domlaga olib boraman dedi. Keyin men rozi bo'ldim domlaga borishga. Endi u namozxon, taqvodor deb bilamanda endi o'zicha Isa Muhammedov hoja kelganda o'zlari. Keyin diniy nazoratga bir domlaga borganmiz. Olib bordi. Endi domlaga kirishdan oldin men xayolimda o'tdi-da erta ham. Hozir domlani bu o'zi topdi. Bir narsa bo'ladi, o'zini foydasi tarafga yetib boradi Isa Muhammedov deb o'yladim. Domlani oldida o'tirdik. O'sha yerda Hafiz Afg'on bo'lganda, keyin men tarafimda guvohlar bo'lgan, Sobir Isa Muhammedov tarafidan guvohlar bo'lgan. Bo'lgandan keyin domlaga bo'lgan narsa voqealarni gapirib berdimda. Isa Muhammedov ham gapirib berdi. Domla eshitib turdi-da Isa Muhammedov aytdiki, Murod haqqi 80% ekan dedi. Chunki Isa Muhammedov faqat oborudniy bergan. Qolganini Murod qilgan ekan, bu brendlari chet ellarga olib borib,
vistipkalarga qatnaganman, o'zimni yonimdan pul to'lab, o'zimni yonimdan haqqimni ana qilib, pechenye zavodi yurgizishi, masalan, guvohlarim bor, ishchilarim bor hozirgi kunda ham. Shular eshitdi, 80% ulushi Murodniki ekan dedi. O'zi Iso Muhammedov bilan yozma ravishda 50-50 qog'ozimiz bor edi. Shunaqasi. Keyin Iso Muhammedov ham bu ana gaplarni eshitdi, keyin men ham aytdim. Biz 50-50 kelishganmiz, 80 manga kerak emas, boshidan oxirigacha shu holatda qola qolaverdik bunda. Domlani oldidan chiqdik, domla duo qildilar, o'sha yerda. 50-50 bo'ldi, bo'ldi. Rozimisizlar, rozimisizlar, roziligimiz oldi, chiqib ketdik. Biz yerdan chiqqanimizdan keyin bizning yuristimiz bo'lgan, Rustam aka degan. Iso Muhammedov uchalamiz o'tirdikda, keyin o'sha paytda aytildiki, bo'ldi, Murod 50-50 qilib turib bitta firma ochilib, bitta firma qilib o'shanga rasmiy uchuditor bo'laydimda, shu anaqani qo'ydim men. Rustam aka, Sobir aka yetdi shu holatda bo'lgan narsani, chunki o'sha domlaga borganda Rustam aka ham bo'lgan edi. 50-50 keyin o'sha joyda bitta firmani sotib oldik, ishlab turgan firmani. O'shani 50-50 ya'ni men o'zim 50%ga kirdim. Iso Muhammedov ayollari, Iso Muhammedov sayyora 50%ga bo'ldi. Shu kundan keyin hamma narsani zdaniyalari o'sha firmaga afond qildik. O'sha yerda abarudni qolib ketib qoldi. Boshqa firmaning nomi dedi, keyin o'tkazamiz deb turib. Keyinchalik o'tkazamiz deb turib, o'sha joyda qolib ketdi bu abarudni. Shu kundan keyin 2016-yildan Apsaniya 50-50 bo'lganmiz biz. Iso Muhammedov o'zi boshida shu vash ofislarda o'tirardi. Ha, mana shu binoda. Mana shu bu xona bilan mana bu xona Iso Muhammedov o'tirardi masalan. Ha. Keyin o'sha ular aytgandek notariusga borib hujjatlashtirib topshirdingiz ulushingizni? Yo'q. Hujjatlashtirmadingiz keyin. Vaziyatdan qanday chiqib ketdingiz o'sha, masalan, deylik, Farg'onadan qaytib kelganingizdan keyin sizni izlashmadimi keyin? Yana izlashdi. Iso Muhammedov shunda umra safariga borishligidan bo'lib qoldi, dekabr oylarida. Aytdiki, "Mayli, senga hozir vaqt berib turaman. Sen jim o'tirgan, militsiyaga, boshqa davlat anaqalarga, organizatsiyalarga murojaat qilmay turgan. Sen bilan endi mayda gaplashamiz." Keyin umra safariga borib keldi, yanvar oyida men uyiga bordik, ko'rganim. Uyiga borgandan keyin menga sen yaxshicha dokazat qilib bergan. Menda hisob-kitoblarim bordi hammasi. O'sha boshidan, nechinchi yildan ish boshlagan bo'lsak, hammasi hisob-kitob bor, yilma-yil. Menga dedi, hisob-kitoblarni qo'lda qilib bergan dedi. Umra safardan kelgandan keyin ro'zagacha hisob-kitob qildik. Uni orasida ro'za boshlandi. 2 oy menga dokazat qilib berdi. Bu akasi bu fikri yomon bo'lgan ekan. Bu original hisob-kitoblarni mendan olib qo'ymoqchimi, bormi yo'qmi deb o'ylagan ekan-da u. Murod aldabotdi deb o'ylagan ekan. Hisob-kitoblarni hammasini biz keltirib berganimizdan keyin u 1 million 800 ming dollar mendan ko'p olgani. Ko'p olgani ushlari bildi-da. Keyin bo'ldi, sen bilan endi keyinroq gaplashamiz. Original dokumentlarni menga bergin deb turib oldi-da. Keyin men uni kopiya berdim. Kopiyani olaverdim, original menda turadi. Keyin men bilsam, akasi ikkita o'sha yerda kim degan bola, ismini hozir esimga kelmayapti. Shu bolalarni jo'natdi, sportsmen bolalari birlab oldi-da. Men senga yaxshicha anaqani olib berib qolay, kopiyani dedi. Men o'zim ofisimga olib keldim, anaqani hisob, kitob, daftarlardan kopiya yechib berdim. Ko'zini oldida, shu aldamayotganligim, mana shu narsadan nuqsa olayotganimiz hammasini anaqa qilsa, akasi yo'q, menga originalni berasan deb turib oldida u bola. Keyin aytdiki, originalni bermayman, masalan, hisob kitobni mana kopiyasi bor, qanaqa savol javob bo'lsa, o'sha joyda gaplashamiz. Buni fikri yomon bo'lgan ekanda, bu daftarni olib yo'q qilmoqchi bo'lgan ekanda hisob kitobni. Keyin Murodga aynan o'sha holat bo'yicha sizga mana shunaqa bosim bo'lgani, o'ldirish bilan tahdid qilingandan keyin
Sabra geni üstüden ya ki Saydaz üstüden kim gelir bir şikayet kılığına gelsin o şöpette doğru mu? Yok, yani o şöpette biraz koca kanakıydı. Sabırda kança tanışlar varlığını bilemem. Bu her gapıda bir joy gibi varsa, medisi gibi varsa ya ki katki prokuratörü gibi varsa böyle organizasyon bulamam desin. Hemen joyda onun adamları varlığını aytkansız ya, adamların varlığı. Ha, var, var, var. Her gel gapırar. Şu ana kadar. Keyin bu holat bo'yicha o'sha ko'chaning ustidan deylik, o'sha Saydaz ustidan ichki ishlarga qachon murojaat qildingiz keyin? 23-yil 26 noyabrlardami murojaat qildingiz? Ha, murojaat qildim. Qarang, 2022-yil o'sha holat bo'yicha sizni chaqirib, o'ldirish bilan qo'rqitib, tortib qo'ymoqchi bo'lgan kim bo'libdi ham. Keyin o'rtada Sobir aka o'sha umra safar ketgandan keyin holat ma'lum bir vaqt tinchib turgan, to'g'rimi? Saydazni bu paytda siz bezovta qilmaganmi? Yo'q, Saydazni bezovta qilmasdi. Saydazni nomidan kelib bezovta qilishardi. Saydazni o'sha Sobir qilardi. Asad degani bor edi. Nosir haligi bola bandan dokumentni original olmoqchi bo'lgan bolaning ismi Nosir. O'sha Nosir olib qo'ymoqchi bo'ldi. Boksyor bo'lganman, o'yin bo'lganman. Ugrozalar qiyindi endi anaqasi. O'sha pechenye zavodni olib qo'ydik ma'nida borib, qandir o'sha zavodni ko'zdan kechirish jarayonlari ham bo'lgan ekan, Saydaz tomonidan. Saydaz shunaqa qilgan, borgan. Ertasi kuni mana eshitishim bo'yicha bu yerda bizani jiyanlarimiz ishlardi, akam ishlardilar. Pechenye zavodda bir tarafdan Sobir kelgan, Isa Muhammedov o'sha zoirlar kelganda qo'y olib kelib, xudoy qilishdi. Xudoy qilgandan keyin o'sha bolalar kirib kelayotgan paytda mani jiyanlarimga, mani ishchilarimga hammasiga endi bugundan boshlab Murod bitta yo'q, mana bu bolalarga o'tgan degan o'sha Saydaz 6-7 bola bilan borgan ekan, o'sha xudoy qilib bo'lib chiqib ketinglar deb turib bizani jiyanlarim, akalarim hammasini chiqarib yuborishgan. Keyin o'sha paytda menga telefon bo'ldi, mashinaga bo'ldi, bo'lib chiqib turib deydi, hozir chaqiradi, men aytdim unga. Bor mana bizaga o'tdi shu deb eski xodimlaringizni sizga taalluqli odamlarni ishdan bo'shatib bo'shatishgan hammasi chiqib ketdilar. Bu keyin holat qachongacha davom etdi? Ya'ni sizni qo'lingizdan ketgan yo o'shandan keyin umuman qo'lingizdan ketdimi? Yo o'shandan keyin vash qo'limdan ketdi bu joy. Hozirgacha ham o'sha holatda olamiz. Undan keyin may oylardan keyin bu Isa Muhammedov bu yomon niyatligini tushungandan keyin men iqtisodiy advokat oldim. Iqtisodiy sudga berishni boshladim men o'zi dokumentlar. Haqingizni talab qilib, sudga berdingiz. Iqtisodiy sudda где-то sentyabr oylarida berdik, dokumentlar yo'q. Sentyabr oylarida berganimizdan keyin kim ham qo'ygan dokumentini ko'rsatdim, qachon yutib chiqqanimiz. Iqtisodiy sudda 2 marta biz yutib chiqdik. Mani haqqim bor, 50% mani ulushimligi. Hammasini bilgandan keyin men sizga hozir dokumentalni qilib ko'rsatib beraman. O'sha yutganimiz, iqtisodiy sudda yutganimizdan keyin u apellyatsiya berdi. Apellyatsiya bergandan keyin 23-yil 19-yilda yutdi apellyatsiyasini ham. Sobir menga qarshi yozgani o'shani ham. U ham mani foydamga qilib chiqarib berishdi sudyalar. Keyin 22 noyabr kuni korrupsiyaga mani ustimdan Sobir yozib bergan ekan, direktor bilan. Rixsiyev az bilan yozib berishgan ekan birga. Bu o'g'irlik qilgan, o'sha pechenye zavodda nohaq yurgizgan, yo'q bu yerda turib ustimdan tuhmat narsalar yozib bergan ekan. Keyin mani 22-chi olib ketishdi korrupsiyaga, GUVDga borgandan keyin ular holat o'rganib chiqishdi, ertalab borishdi. Ertalab bordim. Keyin kechgacha holatni tushuntirib bergandan keyin ular tushunishdi-da Sobir nohaqligi, arz nohaqligini to'g'risini tushunib, mani kechqurun soat 11:00 da qo'yib yuborishdi. O'sha holat o'shandan keyin yopildi, holat o'sha. Holat yopildi-ku, keyin 26-chi anaqa kuni Saydazlarni televizorda ko'rsatishdi, shuni olib ketishdi. O'sha holatlar bo'lgandan keyin Doniyor Toshmuhammedov murojaat bilan chiqdi. Murojaat bilan chiqqandan keyin men shu kelinglar, Saydaz kim jabr ko'rgan bo'lsa biz yordam beramiz degandan keyin shu gaplariga ishonib men borib o'shandan keyin murojaat qilishga o'zingizda jur'at topdingiz-ku? Shunaqa bo'ldi. Ko'zim bilan ishongandan keyin
rahatlıkla kamal geldiğinde ben bol müracaat kıldım.